Rahmetullah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Elhamdülillah, elhamdülillah, Allah Teala'ya hamdü sanalar bilsin. Biz de bana şunu çırlaylık günlerde yetkizdirdik, elhamdülillah. Barodarlar, bugün beni gapirayotgan mavzuyum bu sünnetten. Elhamdülillah, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize köp sünnetlerini taşıp gittiler. Lekin afsus, biz köp sünnetlerini amel kılmayız. Ya'ni bugungi sunnatlardan gapiradiganim mana shu misvok va hijama. Mana shu oddiy cho'pni hech kim ishlatmaydi. Ya'ni hamma cho'p deydi. Misvokni bilasizlarmi qanday bizga foydasi bor? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam namozdan oldin tishlarini faqat misvok bilan tozalaganlar. Endi olimlar buni ko'rib shunchalik foydasi borki, misvokni odamda aqliga, zihniga, ko'ziga, tishiga shunchalik foydasi bor. Lekin afsus, buni ko'p juma masjidlarga borganda o'sha yerda magazinlarda, do'konlarda sotishadi, islomiy magazinlarda sotishadi. Va Saudiya Arabistonida juda ham ko'p bor, alhamdulillah. Qaysi qarindoshlaring hajga borsa, zakaz beringlarki, bizga misvok olib kelinglar deb. Bir İkinci, yani bir gapirgan gapim bu hijama. Hijamani payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam agar kimni kasali bo'lsa, o'sha hijamani foydasi bor degan. Ya'ni bizda odamlar ko'p kishi eshitgan hijama, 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 lekin ko'p kishi o'sha hijamani qildirmaydi. O'shani harakat qilinglar. Hijamani o'qigan insonga qoldiringlar. Ya'ni qanday o'qib kelgan qaysi oyda, qaysi kun, qaysi odamni tochkalaridan olish kerak, uni bilaydigan odamda oldirish kerak. Mana men o'zim shohidi bo'lganman, bizda jo'g'ilar yuradi. Jo'g'ilar ham Alloh taolo yaratgan, ana shu jo'g'ilar yuradi, qon oladi, ular xato joydan oladi. O'shaning uchun ehtiyot bo'linglarki, o'qigan odamga o'zi xos hijama oladigan joylar bor. Ya'ni yana katta xato borki, ko'p o'qimishli yigitlar ham borki, nomahram ayollardan hijama olishadi. Astagfirullah. Olimlar mumkin emas degan. Subhanalloh. Keyin ayollar ham nomahram erkaklarga oldiryapti, erkaklar nomahram ayollardan hijama oladi, ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Mumkin emas. Olimlar aytgan, juda ham agar ayol hijamaga muhtoj bo'lsa, agar bironta ayol kishini topolmadimi, bironta erkakni topgan bo'lsa, yonida mahrami bo'lishi kerak. Endi oyog'idan oladimi, mana bo'ynidan oladimi, endi shunda yonida erkak bo'lishi kerak. Yana vallohu alam. Endi men shunga aytmoqchimanki, ko'pdan ko'p bizni insonlar nomahram ayollardan oladi, xato olishadi. O'shaning uchun shunda ehtiyot bo'linglar. Mana men bugungi videomni qo'yaman. Hattoki bu hijama qilish Germaniyada ham bor. Mana shu videoni ko'ringlar, inshaalloh sizlar ham olinglar. Davleniga, ko'z og'riqqa, ya'ni subhanalloh, hamma kasalliklar mana shu qondan chiqib ketadi. Mana men o'shani bugun sizlarga qo'yib beraman. Agar kimda yuragi zaif bo'lsa, uni ko'rmanglar, majburiy emas. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh birodarlar, mana bu nemis oshnom ismi Jamil mana shu Germaniyada ko'p musulmonlarga hijama qiladi. Men aytib o'tmoqchimanki, hijama qildiringlar, buni zarari yo'q. Erkaklar erkaklarni ular qiladi, ayollarga xos ayollar hijama qon olishadi. Bular bexato. Lekin bir narsadan ehtiyot bo'linglarki, bizda yurishar shunaqa erkaklar hijama qilamiz, nomahram ayollarni ham borib hijama qilishadi, uni xato qilishadi. Bular mumkin emas. Ehtiyot bo'linglar, lekin hijama qildirganda faqat o'qigan odamga. Bular biladi qaysi vaqt, qaysi kunlar, qaysi oylar. O'shanda bular bexato olishadi. Hozir men bu kishidan bitta narsa so'rayman. Jamil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Wie lange du machst du in Deutschland dieses Hijama? Jetzt seit dreieinhalb Jahren. Yani 3 yarim yildan beri şu Germaniyada bular hijama qilarkan. Pilot kommt
Die Leute muslimische oder? Es kommen zu 95% Muslime, es sind auch ein paar Nicht-Muslime dabei, eher selten. Ja. Yani 99% Müslümanlar gelirken yani 1% yani kamdan kam yani Nemisler gelirken. Ama iş arayın şok. Das ist nicht wir wohnt in Deutschland, machst du Hijab und dann sagen, dass es wir wohnt, dass es keine Medizin oder das ist alles in Ordnung. Das soll, ja, das ist alles in Ordnung. Man muss halt eine medizinische Ausbildung haben, entweder Heilpraktiker oder Arzt. Dann ist das in Ordnung. Dann kann man ganz normal um die Berechtigung, also die Erlaubnis, Hijab ausüben. Also, da muss ich eine Ausbildung gemacht, ja? Ja, ja. Ja, Germania, hijama qilaman deganlar avval o'qish kerak ekan, doktorlikka o'qigan, keyin hijamalikka o'qigan, bularda sertifikatlar bor, bularga shunday ijozat berilgan. Oni sertifikat, oni ausbildung o'tgan. Ya'ni o'qimaga qaraylar, agar o'qimagan bo'lsa, bularga o'qishga ruxsat bermas ekan, lekin mana o'qigan doktorlikka, hijama nimalikka mana o'qishga ijozat bergan Germaniyada. Salomat bo'ylar, inshaalloh maslaga mana shu yerda adresini beraman Dortmundda. Agar qaysi o'zbek birodarlarimiz shu Germaniyada yashaydigan bo'lsa, men sizlarga inshaalloh adresini beraman. Assalomu alaykum. Mana hozir hijama qilishga ishimiz kirganda, mana hozir hijama qilishga boshlaydi. Kimni yuragi zaif bo'lsa ko'rmasin, bu lekin maslahat bermakchi qilinglar, valloh juda foydasi bor. Kimda davlengisi bor, kimda bosh og'riq, ya'ni hamma taraflama bu foydasi bor. Subhanalloh, bu meditsina Germaniyada ham ko'rganki hijamani zarari yo'q, ijozat berishgan. Subhanalloh.
Alles. Alles weg. Das kann der Körper nicht gebrauchen. Ja. Alles Toxine und. Alles Meere von Sprit, alles ist schon weg. Ja, ist schon kaputt. Hier oben ist schon sehr viel. Aber jetzt kommt von dem anderen auch. Das ist gut so weit, ne? Ja. Wer macht für Frau? Die Frau macht in Dortmund eine Schwester aus Philistin, aus Palästina. Ach so. In Dortmund Innenstadt auch. Mhm. Es gibt eine Praxis, da gibt es für Frauen auch. Ja. Haben Sie gesagt, dass es ja, Adresse, Telefonnummer. Ja, okay. Bra. Erstmal hinsetzen. Noch sitzen? Erstmal hinsetzen. Jetzt alles okay? Alles gut? Ja, alles gut. Ja, alles okay. Ja.